azubillahi mina shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohiym foydalar mavzusidan bir yuz ellik ikkinchi foyda nozik tomoningizni hech kimga xabar qilmang kishi hayotda hammani o'zini bir nozik tomoni bor agar dushman o'sha tomoningizdan xabar topib qolsa zarbani o'sha yerga berishga harakat qiladi bu dushman shayton bo'lsa ham bu, bu dushman inson bo'lsa ham hattoki hayvon bo'lsa ham ya'ni hamma narsada bu narsa bor masalan shayton bo'lsa deganimizdan boshlasak mavzuni shayton kishini har xil yo'llar bilan vasvasa qiladi kishini masalan kimdir shahvatiga bir moyilligi kuchliroq bo'lsa bir odamni shahvati tomondan keladi o'shani bilib oladida shayton hamma narsadan endi u shaytonga kurashsa ham shu shahvatiga kurasha olmaydi haligi aytamizku ayollarga suyagi yo'q bo'ladi ba'zilarni masalan alloh isloh qilsin ana shu yani paytda shayton unga faqat o'sha tomondan zarba berishga harakat qiladi chunki bu nozik tomonni topib oladi uni kishini endi vazifasi mana shu tomonni xususida ishlashligi o'z ustida boshqa tomondan ko'ra ko'proq shu yerda o'zingiz ustingizda ishlangsiz haligi ki kemani shikastlangan joyi va shu yupqa joyi o'sha joyinigina ta'mirlashga harakat qilish kerak bo'ladida haligi baquvvat joyiga qarab turganingiz bo'lmasa befoyda bo'ladi o'sha joydan zarba beradi sizga suv o'sha yerdan ketishi mumkin ya'ni boshqa joyda mustahkamlanavermaydi o'sha qolib kishini hayotida ibodatlar ham xuddi shunday siz o'zingizni nozik tomoningizni o'zingiz nafsingizni tahlil qiling qanday desa o'tirib odam o'zi to'g'risida fikr qilishi kerakki meni eng ko'p gunohim nima hamma o'zini biladi alhamdulillah alloh subhanaa taolo insonni o'zini o'ziga nisbatan xabardor qilib yaratgan ya'ni inson shunday bir butun bir sistemadan iborat maxluqki bir joyda haligi shikast bo'lsa birdan boshqa joyda haligi signalizatsiya beradi mana shu joyi shikasti yetdi deydi hozirgi masalan zamonaviy ulovlar moshinalar samolyotlar shunaqaku birdaniga ko'rsatib qizil chiroq yonib turadi qayerdan shikast ketganligini ko'rsatib turadi alhamdulillah odamzod bundanda takomil olloh shunday qilib yaratgan alloh taolo oyatda odam haqida aytadiki balil insanu ala nafsihi inson o'zini nafsini juda yaxshi o'zi ko'ra biladi qancha uzrini tashlasa ham deydi ya'ni mingta uzr keltirsangiz ham o'zizni o'zingiz tafakkur qilsangiz bilasiz kimligingizni ya'ni ana shunday qilib siz o'zingizni nozik tomoningizni topishingiz kerak birinchi vazifa shu bo'ladi kimdadir mana shu shahvat kimdadir shubha kimdadir mol dunyo kimdadir bo'lsa masalan g'iybat tilini tiyaolmaydi va hokazo har xil holat bor odamlarda nozik tomon ana shu tomonda ustingizni ko'proq ishlang shaytonni o'sha yerga imkoniyatini berib qo'ymang o'sha yerda chunki siz halok bo'lasiz mana otamiz odam alayhissalom jannatga kirganlarida olloh taolo u kishini shu mevadan yeyishdan qaytardi u kishi va ayollari havoni shunda endi odam alayhissalomni nozik tomoni mana shu bo'lib qoldi qolgan hamma narsa u kishida mustahkam nozik tomoni shu ya'ni odamda birdan qiziqish paydo bo'ladi olloh qaytardi shu narsani nimaga qaytardi ekan ana shu qiziqish paydo bo'ladi nozik tomon ochiladi shayton shu yerdan keldi mana shayton shu yerdan kelib odam alh oxiri mana bilamiz yedirdi 'shu mevani jannatdan chiqardi mana bu dushmanni demak nozik tomondan kelishligini bir misoli bu shayton dushmanini ammo endi inson dushmani bo'lsa inson dushmani siz nozik tomoningizni bilib olsa sizga o'sha tomondan zarba berishligi endi bu narsani hammamiz tushunamiz hayotda masalan kimnidir hayotini mazmuni bolasi agar uni o'sha bolasini qo'lga kiritsangiz xuddiki haligi o'lmas kashini joni turgan ko'zani qo'lga kiritganday bo'lasizda joni o'sha bolasida uni o'sha bolasi nima bo'lsa bo'lsin bolasi bo'lmasin hech narsa ana shu bolani bersang hamma narsaga tayyorman deydi kerak bo'lsa sajda ham qilib yuboradi haligi odamga nima desa qiladi ba'zi odamlarni ana shu joni bolasida bo'ladi ba'zi odamlarda bundan ham past himmati joni haligi temir tersagida bo'ladi kimdir moshinasida u e kallasini divorga urib yig'lab yotadi moshinasi avariya bo'lib yonib ketsa yoki joni moshinasida uni kimnidir joni uyida kimnidir joni ishida kimnidir joni xotinida kimnidir joni erida va hokazo mo'min odam unaqa bo'lmaydi mo'min odamni joni ollohni qo'lida bo'ladi u hech narsa halagi tutib olingan nozik nuqtasi bo'lmaydi uni o'shani tutib olinsa bo'ldi uni endi burnidan ip o'tqizib boshqariladigan bo'lmaydi mo'min odam to'g'ri shafqat bo'ladi rahm bo'ladi narsalarga lekin joniz o'shanda bo'lib qolmasinda nozik tomoniz bo'lmasin dushman shunda mana aytamizku nauzubillah olloh asrasin mo'min musulmonlar bunaqa holatlardan ba'zilarni shunday qiynaydi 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 hech gapga ko'ndir olmaydi lekin oxiri aytadiki hozir boyingni olib elb ko'zgingda qiynayman desa hamma narsaga tayyor bo'lib ketai xotingni olib kelb ko'z o'ngigda qiymayman qiynayman desa hama narsaga tayyor bo'lib ketadi mo'min odamni joni ollohni qo'lida bo'lishi kerak nozik tomoningizni isloh qiling va uni bildirmang dushmanga shuning uchun ham o'shanaqa paytga tushib qolsa mo'min odam dushman uni shunaqangi bir nozik tomonini ushlab o'zicha sinab ko'rmoqchi bo'lsa o'zini fosh qilib qo'ymasligi kerak hech bo'lmaganda dor deb qichqirib yubormang o'shanda ha olib kelding qiynay qiynasang menga nima <gayne>, uh, men unaqangi mehrli odam emasman o'zi menga farqi yo'q deng chunki o'zingizni nozik tomoningizni ko'rsatmang o'shanda u sizni burningizga ip o'tqazib oladi hamma narsani keyin shunaqa qilib bajarib sizdan hozir mana an onangni olib kelaman hozir xotiningni olib kelaman deb yani nozik tomoningizni ko'rsatmang hech kimsaga fosh qilmang yuting ichingizga uni buning tasdig'i mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makkaga sulh qilib umraga borgan paytlarida mushriklar mana shunaqa qildi hozir khan, bularni ko'ramiz qani qanaqa qilib tavf qilolar ekan yugurib bularni madinani bezgagi holdan toydirgan chirigan bular degan yani, sahobalari aytganda qani ko'ramiz bular umra qilib yugura olarmikan rasululloh sllohu alayhi vasallam shunda mana sahobalarni haqiqatdan ham bu kasallik bor edi madinada kasallik bor edi vabo va sahobalar haqiqatdan och nahor edi qiynalgan charchagan edi lekin shuni dushmanga ko'rsatib qo'yishni istamaganlar chunki bu dushmanga quvvat beradi musulmonlarga esa zaiflik beradi rasulullohalayhi vasallam sahobalarga aytganlar hammaing yelkangni yech deganlar och ya'ni haligi himmat bilan yugurish uchun va kabani tavf qilayotganda avvalga uch yugur deganlar o'zi yo'q edi yugurish ana shundan yani boshlandi mana shundan boshlandi bu nozik tomonni ko'rsatib qo'yilmasligi uchun dushmanga sezdirilmaslig uchun nozik tomonni xuddi shunday sahobalar ham shuning uchun m jangga chiqardi bolasini ham tashlab chiqib ketaveradi yangi uylangan xotin kelinini ham tashab chiqib ketaveradi otasini ham tashlab chiqib ketadi onasini ham nima degan desa bizda bu narsaga jonimiz undamasligini ko'rsatib qo'yishlik uchun degan xuddi shunday umar roziyallohu anhu mana badrda asr tushgan mushuklarni aytganki yo rasululloh biz bularni o'ldiramiz bo'lib ham hamma o'zini qarindoshini o'ldiradi men o'zimni qarindoshim palonchani o'ldiraman abu bakr o'zini qarindoshi palonchani o'ldiradi ali o'zini qarindoshi palonchani o'ldiradi degan nega desa chunki bular ko'rib qo'ysin bizni jonimiz ularda emas ya'ni bizni dinimizda unaqangi joni birovga bog'lanib qolib shafqatlilik bo'lish bu yo'q unaqa narsa kufrga nisbatan ya'ni jonimiz bizni olloh qo'lida boshqa narsani deb voz kechmaymiz biz hech qachon bu dindan jonimiz uziladiki keyin bu dindan biz ana ketamiz vazifamizni ado qilib ollohni huzuriga ana shuni ko'rsatib qo'yishni istadi umar roziyallohu anhu shunga o'xshash yusuf surasidagi ma'noni keltirgandik biz bir <laughs> yuz oltmish ikkinchi foydada yozganda <laughs> yusuf alayhissalom yoshliklarida otalarini u kishiga muhabbati qay darajada shiddatliligi ma'lum edi yusuf alayhissalom avvalda tush ko'rdilar yusuf surasini beshinchisida keladi beshinchi oyatida tush ko'rganlarida otasiga aytib beradilar men o'n bir yulduz quyosh va oyni menga sajda qilayotganligini ko'rdim deganda otasi aytadiki ya, ya la u -u ala fayakidu laka kayda -ke ey bolam bu tushingni ki sen aka ukalaringga sira aytmagin ular senga chunki nayring qiladi degan demak qarangki mana ba'zi narsalarni hatto yaqiningizga ham aytmang bo'shlik qilib haligi xursand bo'lib ketganingizdan har narsani hatto yaqiningizga ham aytavermang har xil odam bor <laughs> hasad qiladigan bor ko'rolmaydigan bor aytamizku ba'zilar masalan katta bir pul topib ketsa hamma hammayoqda gapirib yuradi men boyib ketdim ey katta pul topyapman men deb hasad degan narsa bor katta pul topsang imi jimida sadaqa qilgin ishlatgin hammaga chiqib shuni maqtanib yurishing kerak emas endi u u qarindoshingga bo'lsa ham oxiri bittasi kelib o'marib ketadi shuning uchun o'ldirib o'zini keyin ko'rasiz ma toruz qo'ltig'idan tushib o'tiradi nima qilishini bilmasdan yoki urib urib pulni tortib olib ketadi keyin o'tiradi nima qilishini bilmasdan yusufalayhisalomga otasi shuni o'rgatyapti ey seni akalaringga ham kerak bo'lsa aytma buni hamma narsa aytilavermaydi ya'ni shayton bor u yertda shayton dushman degan rostdan hali shu aytmaganiga qaramasdan shuncha mana hasad qildi aytsa navbatta qilardi hali aytmaganiga qaramasdan shuncha hasad qildi akalari otamiz ko'proq yusufni yaxshi ko'ryapti deb oxiri u kishini mana qanday qutulishlikni bilmay yurgandi akalari nima qilsak ekan shu yusufdan qanday qutulsak ekan o'ldirsak qanday qilib o'ldirdi nima deymiz otamizga nima o'ldirding qanday o'ldirding degan savolga qanday javob beramiz oxiri yusuf alayhissalomni olib chiqib ular quduqqa tashlab kelishlikka kelishishganda ularda aslida haligi bir reja o'zi yo'q edi ya'ni quduqqa tashlab kelgandan keyin ho'p nima deymiz shundoq quduqqa tashlab kelish edi maqsadi ularni uyog'i bir gap bo'ladi degan lekin o'sha olib ketish asnosida yaqub alayhissalomdan so'rashdi yusufni biz bilan jo'nating deyishdi -de, shunda yaqub alayhissalom bir narsani aytib qo'ydilar yusuf alayhisalomga g'am qilgandan uki men qo'rqamanki sizlar o'zlaring borib o'ynab osha yerda yursanglar mana yerda o'g'lim yusufni bir bo'ri yeb ketadimi men qo'rqyapman shundan deb qo'ydilar yusuf alayhissalom ya, yaqub alayhissalom ya'ni nozik nuqtalarni aytib qo'ydilar mana ana bu narsa esa o'sha akalarga qo'l keldi kesdida işte mana reja topildi nima desa yusufn bo'ri yeb ketdi deymiz quduqqa otishdi yaqub yqub alayhisalomga oxiri kelib mana bo'r yeydi deyishdi işte. ko'rdingizmi qarang bu taqdir edi bu endi ya'ni qo'ldan kelgancha harakat qildilar yaqub alayhissalom bu kishini asradilar yusuf alayhissalomni himoya qildilar lekin taqdir bo'lishi kerak edi lekin bu yerda ibrat shuki hamma narsani aytilavermasligi kerak nozik tomoningizni ko'rsatib qo'ymasligingiz kerak fosh qilib qo'ymang nozik tomoningizni ana shundan keldi mana akalar yusuf alayhissalomni yo'q qilib i deyishdiynan işte yaqub alahsalom aytgan gapni gapirib kelishdi ho'p demak yaqub alayhissalom aslida hamma sabablarni tutdilar mana u kishiga buni biz ayb qilmaymiz kishi ham bugun hamma sabablarni tutsa shundan keyin ham gohida endi og'zidan chiqib ketib qoladi nimadir o'zi istamagan holda holdaan yoq taqdir bo'ladi lekin kishi o'zini o'zi uzun o'rgatishi kerak tarbiyalash kerak ana bu odam shaytonga siringizni boy bermasligingiz haqidagi ma'no endi ana hayvonlar o'rtasida ham hattoki bu narsa bor deganimizni sababi masalan haligi hasharotlar olamida yoki shunaqangi bir hayvonotlar vahshiylar olamida qarasangiz hayvonlarni bir urushish jarayonida birov birovni o'ldirishligida shu narsani kuzatasiz haligi ilonni yeydigan bir hayvon bor ilonni yeydi u shunday zaharli ilonni mana odamzod ko'rsa qochib haligi kaltak bilan ham o'ldirolmay ovdirab dovdirab yuradigan mana shu ilonni yeydigan hayvon bor mana hammamiz bilamiz o'zi bir mushukdek keladi kattaligi uni mushukdan ham kichkina bo'lsa kerak aallohu alam mushukdek ana yani shu hayvon ilonni yeydi haligi yeyish jarayonini ko'rsangiz uni nozik tomoniga yopishadi faqat kallasiga haligi changal soladi ilonni aylanib o'rgilib kallasiga changal soladi shu kallasini tishlab olsa bo'ldi qolgan hech narsasi unga zarar berolmaydi nozik tomonini biladi u haligi afsonaviy ertaklarda ham filmlarda ham shuning uchun ko'rasizu bir mahluq bo'ladi yoki bir div bo'ladi yoki yuqorida aytganimizdek shunaqangi bir o'lmas kashiga o'xshagan narsalar uni nozik tomoni o'sha bitta ko'zani ichida joni bo'ladi o'shani borib parchalasangiz o'shandagina haligi o'ladi bo'lmasam o'lmaydi mana bu haqiqatdan shu narsani ma'nosini bir tasdig'ida hamma narsani nozik joyi bor o'shani bilib olsangiz uni o'ldirish sizga oson bo'ladi hayvonot olamida ham shu insoniyat olamida ham shu jin shayton olamida ham shu demak ibrat shuki bu yerda hamma narsani har kimga aytilavermaydi nozik tomoningizni dushmanga fosh qilib qo'ymasligingiz kerak bo'ladi